Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunib o'tirishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Xitoy to'yiga ko'p odam taklif qilganlarni jazoladi. Turpan viloyatlik hukumat to'rining xabarida bayon qilinishicha, 90 nahiyalik tutib turish o'rnining siyosiy yetakchisi Abdulim Oblat o'g'lining to'y marosimiga ko'p odam chaqirganligi uchun jazolangan. Xabarda Abdulim Oblat 2018 yili 10 oyda 3 va 4 kunlar o'g'lining to'yini qilib, 2 kunda jami 510 odamni to'yga taklif qilganligi. To'y marosimiga qatnashganlar ichida 49 nafar saqchi xodimi borligi va to'yda jami 9000 yuan pul tushganligi uchun intizomga xiloflik qilish bilan ayiblanib, umumiy o'qtirish chiqarilganligi bildirilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu qitim Xitoy kommunistlari Turpan viloyati tavasida qurban hit mazgilida atalmış intizomni yana bir qitim tartibga silish, o'shiyalikni o'stirish faoliyatini ilib borgan bo'lib, faoliyatda 3 nafar asosiy qatlam Uyg'ur kadrini jazolagan. Amerika Xitoy shirkatini qora tizimga kirgizdi. 18 avgust Amerika hukumatı Xitoyning bir yadro energiya shirkatini qora tizimga kirgizgan. Xabarda Amerika Suudi ministrligi Xitoyning Jungo Ommabop yadro energiya guruhi va uning 3 tarmoq sherikini Amerikaning har bir ishlariga ishlatadigan yadro texnikasini o'g'irlash sababli qora tizimga kirgizganligi. Bu qaror Amerika sherikatlarining mazkur Xitoy sherikini lavozimat bilan ta'minlanishini unumlik darajada cheklaydiganligi bildirilgan. Ma'lum bo'lishicha, Amerika Suudi ministrligi Jungo yadro energiya guruhini qora tizimga kelishining oldidan Amerika energiya ministrligi tashrish ilib borgan. Energiya ministrligi 2018 yil 10 oyda Xitoyga yadro texnikasini eksport qilishni cheklab, Xitoy Amerika ommaviy yadro texnikasini o'zining qonunsiz harbiy ishlariga ishlatishning oldini olishni qaror qilgan. Shuningdan boshlab Amerika bilan Xitoy savdo urushi tadrijiy bexatarlik va texnologiya sohasiga kengayishga boshlagan. Xitoy sherikatlarining qora tizimga ilinishi Angliyaning bu sherikatlari bilan bo'lgan munosabatlarga kuchli bisim paydo qildi ekan. Sharqiy Turkistondagi chet el shirkatlari kishilik huquqni e'tibor qilish kerak. 17 avgust xabar 7 to'g'ri bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, kishilik huquq kuzatish tashkiloti Xitoy bo'limining direktori Sofiya Richardson Washington Post gazetasida maqola e'lon qilib, Sharqiy Turkistondagi chet el shirkatlari kishilik huquqqa e'tibor berish kerak. Bo'lmasa, rayonda yuz berayotgan kishilik huquq dafsanchiligiga sherik bo'lib qoladi deb ogohlantirdi. Richardson xonim maqolasida Sharqiy Turkistondagi chet el shirkatlari kishilik huquqni e'tibor qilish kerak. Bo'lmasa, Xitoyning jinoyatlariga sherik bo'lganligini, Xitoyning bu rayondagi qo'rquvchli kishilik huquq xotirasi nazarda tutilganda, xalqaro shirkatlarning rayondagi savdo mashg'ulotlariga tixmi ko'p diqqat qilishi kerakligini ogohlantirgan. Maqolada yana Halliburton davlatlik basketbol jamiyatlari Niba qatorliq Amerika shirkatlarining Sharqiy Turkistonda faoliyat ilib borayotganligini, chet el shirkatlarining Xitoyning bostirish harakatlariga yordamlashganlik tarixi borligi, ba'zi shirkatlar jamiyatning bismida siyosatni o'zgartgan bo'lsa-mu, lekin ba'zi shirkatlarning burunqi savdo munosabatlarini amaldan qoldirganligini eskartgan. Richardson xonim maqolasida yana Xitoyning Kida Fashion, Xitoy elektron texnologiya guruhidagi ba'zi shirkatlar Xitoy bilan hamkorlashib, Sharqiy Turkistondagi Xitoy omonlik organlarining telefonda ovoz sunishi, yurish-turishi gumonli kishilarni ta'qib qilishga yordamlashganligini oshkorlagan. Richardson xonim oxirida Thermo Fashion, Bajir qatorliq ba'zi Amerika korxonalarining Sharqiy Turkistondagi Xitoy doiralari hamda shirkatlari bilan hamkorlashishni to'xtatganligini, boshqa chet el shirkatlariningmi ularni ulgi qilib Xitoy doiralari va shirkatlar bilan bo'lgan hamkorlikni to'xtatish kerakligini ta'kidlagan. Xitoy Jammu Kashmir masalasi Hindistonning ichki ishi emas. 18 avgust Turkiya ovoz radiosi xabarida ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Birlashgan Millatlar Tashkilotida turishliq doimiy vakili Jang Jun Jammu Kashmir masalasi Hindistonning ichki ishi emas degan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi Xitoyning talabiga binoan Hindistonning o'z beshimchilik bilan Jammu Kashmirning alohida rayonlik salohiyatiga xotima berish qarorini muzokara qilish uchun yopiq shaklda yig'inga chaqirgan.
Yig'indan keyin muxbirlarga bayonot bergan Jangjun munolarni bildirgan. Hindistonning o'z bishimchilik bilan Jammu Kashmirga doira tashlagan qadimiy xatolik bir harakat. Bu harakat jiddiylikni tig'im oshirib etdi. Jammu Kashmir masalasi Hindistonning ichki ishi emas, balki xalqaro masala. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi qarorlariga binoan rayonning oxirgi rasmiy salohiyati tig'i bekitilmadi. Undan boshqa Hindistonning bu harakati Xitoy manfaatiga zid keladi. Hindiston chegara rayonlarida tinchlikning saqlanishiga aloqador o'zaro kelishimlarga xilof qildi. Hindistonning o'z beshimchilik bilan tashlagan bu qadami Xitoyga nisbatan inovatsiyasiz. Pokistonning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq doimiy vakili Maliha Lodi muxbirlarning ziyoratini qabul qilib, munolarni bildirgan. Pokiston Jammu Kashmir masalasi tinch yo'l bilan hal qilishga tayyor. Hindistonning Kashmir masalasi ichki ishimiz zo'r degan da'vosi haqida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi qaror berib, Jammu Kashmir yig'ini innovatsiz holga keltirildi. Hindistonning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq doimiy vakili Sayyid Akbaruddin muxbirlarga Hindistonning Jammu Kashmir qarorini qo'llaydiganligini bildirgan. Yevropa ittifoqi Hong Kongdagi taraflarini keng doiralik dialog o'tkazishga chaqirdi. 19-avgust Amerika ovoz bergan xabardan ma'lum bo'lishicha, Yevropa ittifoqi Hong Kongda davomlashayotgan jinoyatchilarni Xitoyga qaytarib berish qonun loyihasining amaldan qoldirilishini talab qilgan namoyishlar haqida bayonot e'lon qildi. Xabarda Yevropa ittifoqi Hong Kong rayonida jinoyatchilarni Xitoyga qaytarib berishni mazmun qilgan qonun loyihasining amaldan qoldirilishini talab qilib, davomlashayotgan namoyishlarning oxirlash uchun keng doiralik dialog o'tkazishga ehtiyojlik ekanligini bildirgan. Yevropa ittifoqi tashqi munosabatlar va bexatarlik siyosatlari oliy vakili Federika Mogherini yozgan bayonotni e'lon qilib, 2 oydan buyon ko'p sonda buxroning yig'ilib va namoyish o'tkazish huquqidan foydalanganligini, biroq yaqinqa kunlarda zo'ravonlik vaqalarining ko'payib chiqqanligini eskartib, mo'tadil harakat qilish, zo'ravonlikdan saqlanish va jiddiylikni pasaytirish uchun qadam tashlanishining nihoyat muhim ekanligini, barlik taraflarni ko'z ichiga oldigan keng doiralik dialog o'tkazishi zarur ekanligini, Hong Kong xalqining asosiy haq-huquqlaridan bahraman bo'lishda Xitoyning ham mas'uliyati borligini ta'kidlagan. Şiddetlik yağmur sebebinden 333 nefer adam hayatından ayrıldı. Bugün haber 7 toru bergen haberden ma'lum bo'lishicha, Hindistonun o'xshash bo'lmagan shaharlarida şiddetlik yağmur payda qilgan su apitida tağ seyrilip tushib qaza qilganlarning soni 333 neferga yetgan. Xabarda Hindistonun mas'ul amaldorlari Maharashtrada jami 56, Karnatakada 26 kishining jinidan ayrilganligini, 1519 uy makonining o'rilib tushganligini 20 ming atrofida uy makonining qisman ziyonga uchrganligini uqtirgan. Xabar degani, Karnatakada 992 dan ortiq mol chorvining talofatga uchrganligi, 10 odamning yo'qolib ketganligi, izlash xizmatlarining davomlashayotganligi haqida uchurlar berilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu qitimqi ofatda qaza qilganlarning soni 333 ga yetgan. Arakan musulmonlari 2-chi bosqichlik yurtlariga qaytishga boshlandi. 17 avgust dunyo bulteni to'ri bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti musafirlar oliy komissari UNHCR bayonot e'lon qilib, zo'ravonliklardan qochgan minglarcha arakanlik musulmonlarning Bengaldagi musafirlar lageridagi Birmaga o'z ixtiyorligi bilan qaytishi uchun ikkinchi harakatni boshlaganligini bildirgan. Bayonotda Bengal tarafidan 22 mingdan ortiq musafir ismining Birmaga qaytilganligi, Birma hukumatining bulardan 3500 kishining qaytishini tasdiqlaganligi bildirilgan. Bengal musafirlariga yordam qilish va yurtlariga qaytish komissari Abul Kalam Bengal poytaxti Dakkada e'lon qilgan bayonotida 3500 kishining kimliklarining Birma tarafidan to'g'rilanganligini, ismi Birma hukumatı tarafidan tasdiqlangan arakanlik musulmonlarning xolisa Birmaga qaytadiganligini bildirgan. Markaziy Avstraliyadagi Strategiyalik siyosiy tushuncha institutining 2018 yil dekabrdan 2019 yil iyunigacha sunniy hamratdan tortilgan ko'rinishlarni asos qilib tayyorlangan dokladida Birma hukumatining musafirlarning qaytishi uchun qilgan tayyorliklarining yetarli emasligiga qayd qilingan. 2018 yil noyabrda 2000 atrofida arakanlik musulmonlarning Birmaga qaytish plani musafirlarining Birlashgan Millatlar Tashkilotining huquqidishi bo'lmasdan Birmaga qaytishni xohlamaganligi uchun to'xtatib qo'yilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bolalar fondi 900 ming arakanlik musulmonlarning 2 yildan buyon Bengaldagi musafirlar lagerida yashayotganligini bildirgan. U kishilarning boldiroq yurt makonlariga qaytish uchun Birma hukumatlariga kerakli sharoitlarni hozirlashga yordam qilishga chaqiriq qilgan.
Hürmetli televizyon görüşler. Şuna kalıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kalıp program ahırda ekran arası kibarlı hizmet aşırımıza köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.